Mana 3 ta 9 magazin, olti raqamda to'rtta yettaga kelganman. Qayerda desanglar, Farg'onada Oltiariqda joylashgan. Man birinchi o'ylamaganim bunaqa katta joy deb. Endi обзор ni ko'rsatib beraman. Qani, ketdik. Telefonlarimiz, aksessuarlarimiz, gadjetlarimiz, hattoki mana bunaqa зарядчик устройство, mashinaga qo'yadigan держатель larimiz ham bor ekan. Judayam ko'p. Televizorlarni ko'ryapsizlar, mana qarang, любой narsa, atirlargacha bor ekan. Xullas, bu do'konga kelsanglar, elektrotovarlardan yosh bolalarga planshet deysizlarmi, qo'liga soat deysizlarmi, xullas, yo'q narsani o'zi yo'q ekan. Bitta man yo'q ekanman, man ham keldim hozir. Oltin raqamli 4 ta 7 Telegram kanali va Instagram kanaliga albatta obuna bo'lib qo'ysanglar, akamiz, mana yaqinroq olib keling, mana доставка qilib O'zbekiston bo'ylab chiqarib beradi. Haqiqiyligiga ishonishingiz uchun bemalol Telegramiga obuna bo'lib qo'yasizlar, o'zlari chiqarib yuboradi. Man o'zim necha marta xarid qilganman, 4-5 marta xarid qilganman nomer, to'g'rimi? Endi yana nomer olgani keldim mana bugun. Xullas, nomerda oltin raqami mana shu yerda bo'ladi, xudo xohlasa. Obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.